Assalomu alaykum, xayrli tong, Allohimga omonatlarim. Qalay silayaxshimsizlar? Dazmolni fonda joyga olmayman. Spetsialni aytsam, yo pastda odam bor edi, o'shanga shu to'la qolay dedim. Kechagi video davomi rasxodlarni aytmabsiz deyishdi. To'g'rirog'i, ey bo'lvar, shuncha puling bor, Toshkentga kelmaysanmi deganlar ham bo'ldi ustimdan kulib. Yo, birinchidan bilet narxlari juda ham qimmat. Ya'ni 170 Qozog'istonga bo'lsa, даже 150-160larga ham olsanglar bo'ladi, oldinroq olinsa. Toshkentga prямой uchib kelish 450 dan boshlanmoqda, 450 dollar ya'ni. Nimaga men u yoqdan, ya'ni 450 ga ham bilet ola olardik. No. Mani, xudo xolisi, ya'ni uchta bolam, xo'jayinimlar, Dilnoz oilasi bilan kelish kerak, ya'ni taxminan 10 kishimizda deylik. Shuncha odamga 400 dollardan bilet olish, ya'ni turist emas, sadece 450 dollardan bilet olish jalqida. Sezon ochilib, biletlar riski ko'tarilib ketdi. Ya'ni nima asosida ko'tarishadi biletlarni narxini, vashi tushunmayman. Va oy, o'zimcha giroy bo'lib mana yo'llarni qanaqaligini ko'rish uchun keluvdim. Yo, mana qaranglar, aslida yaxshi. Men aytaman, o'sha Chernyavka kelgunimcha odamlar oshirib yubor ekan deb keldim-da. To o'zimizdan O'zbekistonning postiga o'tmaguncha. Echo, u yerda mana dazmolga bittagina dazmolga pretensiya qilishdim, aytdim-ku, bekorchilikdan qildimmi-ki, mana o'zi ozgina uxlab turdim, ozgina o'zimga keldim-ku. Bekorchilikdan qildimmi-ki, yo nimadir rostdan ham qidirdimmi-ki, anaqada deyman, bilmayman. Chunki mendo sumkamni ochganda pretensiya qiladigan hech narsa yo'q edi, rosa ko'vladi lekin. Anu u yoqqa otdi, buni bu yoqqa otdi, mana bu nima, anu nima, hammasi ishlatilgan narsalarda. Kosmetika ham bor edi, женский o'zim kerakli narsalarim bor edi. Keyin o'sha bitta pretensiya qila oladigan narsasi dazmol edi va o'shanga qildi, ya'ni topdi. Nima deydi, izlagan imkon topar. Bilmayman, keyin voy Nargiz, sizdan pora kutishgan qistirmadingizmi deyishyapti. Mancha hali ham ro'za ochkida yuraman qizlar, mancha pora berishdan qo'rqaman. Pora bilmayman, anu uyalaman, qo'rqaman, pora bersam birovni kamsitgandek bo'lib qolamanmi deb o'ylayman. Aslida shunaqa ekan, men qattan bilaman. Buni menga voqealar aytib qo'ymang, sizlarga kirib bo'lgandan keyin aytmasdan. Nargiza, sizdan pora kutgan bittasi вообще prikol narsa yozdim. Siz o'sha 470 dollarga bilet olmadim, 170 ga oldim, o'sha meni aybimmi deb siz o'shaning zachisi bor 300 dollar deydi. O'shani unga berishingiz kerak edi deydi. Vay, anu nima deydi, kommentariyalarni o'qib rosa kuldim xullas. Xullas, rasxodlarini aytdim. Aytdimmi? Rasxodlari qancha bo'ldi o'sha 170 ga bilet olsanglar? Shimkent aeroportidan Chernyavkagacha necha pul? 2000 tangaga olib kelib qo'yarkan, ya'ni taksichi odam oladi, ya'ni sizlardan tashqari yana 3ta odam oladi. Va 2000 tangadan Chernyavkagacha olib kelib qo'yadi. Tez haydasa 1 soatda Chernyavkada sizlar, bizlar men o'tirgan mashina tez haydadi. Вообще tez haydadi va 1 soatda Chernyavkada edim. Keyin Chernyavkadan o'tib olgandan keyin Toshkentgacha o'zi Toshkentda uchun yakka taxminan Toshkent oblasti bo'ladi yo Toshkent viloyati. Uygacha 15 ming deydi. Ya'ni 15-20 ming deb uydaydim уже. Ya'ni Toshkentda ichida necha pul rasxod taksiga kurgon-bigon 15 mingdan yuqorida masofaga qarab. Lekin o'ta taksichilar rosa anaqa qimmat olishadi, ehtiyot bo'lgan deyishdi ikkala taraf uchun ham, yo o'zi Chernyavkagacha narx standart ekan. Xullas, shunaqa gaplar. Yana boshqa narsa esimga kelmayapti, savolingizga javob berdim. Nimaga, nima deydi, men bu yoqqa kelganimmi? Endi bilmayman, xo'jayinim bolli qaysi qat bilan kelishadi, bilmayman. Biletga hali ham nima deydi, shuncha pul berishga odam qizg'anadi, chunki unaqa ko'p pul jalqi. Chernyavka aslida normalni yo'li, chegara xodimlari odam masabiga tegmasa, ya'ni kecha hamcha ana nima deydi, siz Andijon kirib chiqqansiz deyuradi. Andijon to'g'riroq Qirg'izistondan kelgansiz, 3 oy bo'pti o'zimga bir narsalar deyaptida. Men dedim, o'tib anaqa nima deydi, soati bormi yo'qmi o'shtamni bilmayman, kirib chiqqanman, ya'ni bitta sumka bilan ketib, женский sumka bilan ketib, женский o'sha qo'limni sumka bilan qaytib kirganman, hech narsa olib o'tmaganman, o'tdan hech narsa ana qilmaganman desam, yo'q, o'sha kirib chiqqaningiz bizaga hisobmish. Voy, hozir analiz bormi вообще bilmayman. Yo, men johilman, ahmoqman, yo ular aqlli, bilmayman xullas. Oy, bizlar xullas darsimiz boshlanadi, bozor chaqirgani ketyapmiz. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, yaxshi kunda ko'rishinglar, Allohga omonat bo'ling. Qani, kimlar uyg'onibdi? Assalomu alaykum Nargiza xola. Va alaykum assalom. Oyim bilan sizga pitsani tayyorlab qo'ydim. Voy maladis, va alaykum assalom. Zo'r yotib turdim. Qani, Nargiza xola O'zbekistonga xush
Voy aşalım mana. Sizge pizzalı tayyorlab qo'ydik, pomidorli. Voy malades, malades qo'llaring dard ko'rmasin. Sizlar kelinglik qildinglarmi? Yo'q, oyim qildi, ertalab qildilar. Biz kecha yana qani qildik, nima edi? Ha, kokteyl. Ha, kokteyl. Malades asallarim. Qani pizzalarni ko'richa. Mohinur, tushuntirib ber, qanaqa qildinglar bu narsalim? To'xta, boshqatdan. Tuxum qo'shdi, un qo'shdi. Bo'ldimi? Tuxum sariyo qo'shdi. Ha, tuxum bilan un sariyo aralashtirsa pitsaga aylanib qolar ekan. Ustiga pomidorlar. Pomidorlar, pomidorli pitsa tayyorlashibdi. Malades asallarman. O'tirib choy ichamiz endi. Oy, sambarim. Assalomu alaykum, xayrli kun. Alaysizlar, Dilnoz bilan, Sherzodli bilan, Ranola bilan bozor qilgani tushdik. Keling Rano, ko'rinib qo'yinsan. Ertaga kursim xudo xolisi boshlanadi va bozor o'char qilishimiz kerak. Hozircha bo'ldi. Geldim, assalamu aleyküm. Yaxşım, söz salar, yaxşım. Gracias.
Buhanka ham olishimiz kerak edi biz. Buhanka. Bazar tıganı çıktık yerde. Kamçiliğinden aldım. Şun bilan bitti adışmasam. Bu şekilde. Kırpız ortağım. Ne bekliyorsan? Tövbe kıldım. Oşin halal bulsa, koçu değişti.